1 teng 60. Boshladik. Ko'paytirilgan. 1 minut vaqt sizlarga. X. 11 qo'shilgan 11 teng Yo'q. 60. Bo'lib ketadi. 60. Hop. Yo'q, ketmay qolar ekan. Bitta qalamni joyini o'zgartirib to'g'rilasak bo'ladi. Yo'q, o'zgartirib chiqaramiz. 50 chiqadi. 5 bo'lib qoladi, 50 bo'lib qoladi. Ha, bir joyga qo'yishadi. Ey, to'xta, to'xta. To'xta, to'xta, to'xta. Yo'q, Rayhona, nima qilamiz? 7 qilamizmi? 6 qilamizmi? Qo'shuv. To'xta. 10, 15 bo'lib qoladi. 16 ko'paytiring. 6 ko'paytiravermi? Barcha mana javobdan izlashimiz kerak. Bu nechi hozir? Bitta qalam deyapti ustoz. Bitta qalam. Bitta qalam deyapti. Javobdan izlashimiz kerak. 66 qaytib chiqaramiz buni? Pullik vaqtlaring tugadi. Ishlaymiz, mayli. 20, ana videoni 20 sekundligida boshladim. 1 minut mana 30 sekund bo'ldi. Pullik vaqt tugadi. Pulni olaman. Javobini ko'rsatib. Javob yo'q, ko'rsatma. Javobini ko'rsatyapmi? Ko'rsating, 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 ko'rsating. Ey, men topdim ustoz. Qani? Qani qochgan Abdullajonga berchi. Abdullajon, молодец, молодец. 71 ayrilgan 11 teng 60. Молодец Abdullajon. Faqat ertaroq topganingda 50 ming pul olarding.